Ana, sinfdoshlar, maktab tugatganimizga 15 kun bo'lishidan yig'ilib qaytib oqibatli bizada. B sinflar uchun ko'rishmaydigan bo'pti. Ular o'zi maktab davri ham bir-biri bilan kelishmasdi-ku. D sinflar выпускной ga ham to'liq yig'ilmagan o'zi. O'zi bittasi yo'q biza. Voy, nima baqir chaqir bu yoqda? Sinfdoshlar ekan. Voy, sinfdosh yig'ilibdimi? Buncha zo'r yig'ilishibdi-da. Agar har oy mana shu yig'ilsalaring, sizlarga 10% скидка. Bo'ldi, har oy yig'ilamiz a. Bir oy o'tib ketdi, yana ko'rishdik. Hech kim ishonmagandi bizaga. Beg'ubar, kimga gapiryapsan? Repetitsiya qilyapman-da, kelsa gapiraman hozir. Kelmadimi uni? Yo'q, hech kim kelgani yo'q. Sinfdoshlaringiz kelgani yo'q, ko'rganim yo'q men. Esladingizmi? Biz bir oy oldin kelib o'tirgandik-ku hammamiz. Kelmadini qanday sin tushunasiz? Keladi. Ana shu sinfdoshlarim kelmadimi, aka? Nimaga, aka? Ana keldi sinfdoshlaring. Qani? Hazillashdim. Boring ey. Ha, bir haftalik ekan, sizlar nima oqibating? Biz keldik, chetdaydik. Sanga prank qilgandik. Keldingizlarmi? Men biladim sizlar kelishlaringizni. Nima qilyapsan sen u? Ko'zimga ko'rinib ketibdi. Qanisizlar? Ha, bu boshqa gap. Ya, ha opa, nima bo'ldi? Ha, opam Xon saroyini Muhabbat shahri loyihasidan boshlang'ich to'lovini to'lab, qolganini 48 oyga bo'lib to'lashga uyapti. Ha, o'shanga xursand bo'lyapman. Men sinfdoshlarim keldi deb o'ylabman ey. Ha, senlar hech qachon yig'ilmaysanlar. Bitta boshida yig'ilasanlar, keyin shu bilan hammang tarqab ketasanlar. Yig'ilamiz, topaman. Topib olib kelaman hammasi. Topamanmi? Voy, topolmaysan. Oltin guli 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 guli. Oltin guli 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 guli.